Assalomu alaykum, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Men sizga 2020-yil 9-dekabr kuni Angor tuman M39 yo'lining 1437-kilometrda bo'lib o'tgan voqea to'g'risida sizga bayon qilib o'tgan edim. Lekin bunda ham adolatli haqiqatni ko'rsatmay, adolatda hal qilmagandan keyin ikkinchi bor sudda ham mana shu narsalar haqiqiy aybdorni oqlab, aybsiz odamni marhum Qiyom Avaz oxunni aybdor qilib ko'rsatib, sud hukmini chiqardi. Men shu holatlar bo'yicha sizga aniq dalillar bilan ko'rsatib, asoslab o'taman. Men Surxondaryo viloyat Angor tuman Navshahar mahallasi Navshahar ko'chasi 103 uyda yashayman. Mana bu o'sha holat hodisa avtohalokat hodisa sodir bo'lgandan keyin qayerlashaydi Damas'ning turishi. Mana avtohalokatdan keyin Damas turibdi. Damas turibdi. Mana bu holat mana Damas'ning Nexia oldi tomondan urib mana. Oldi tomondan mana qizil ranglari qizil Nexia oldi tomondan urib o'zining mashinasi Damas'ning. Shu Damas'ning urush tan jarohati oqibatda mana derazalari eshiklar mana qiyshayib qolyapti. Mana eshiklar hammasi qiyshayib qolgan. Shu holatlar bo'yicha men hammasini tasqarani hammasini aytib o'tdim. Mana shu holatlarda norozilik bildim. Bizning bironta gapimizga na tergov organida hamma hujjatlar ataylab qasddan soxtalashtirilgan. Bironta hujjat, qonuniy hujjat yo'q. Tergov organ tomonidan ham, sud tomonidan ham bizda hamma suhbatlar, hamma so'zlar bitta fonga to'liq yozilgan. Men o'zim ham telefon orqali so'rashimda yozib olganman. Muhtaram prezidentimiz, jinoyat ishlar bo'yicha Angor tuman sudi K. Xidirov tomonidan 2021-yil 12-mart kuni sud hukmida marhum Avazov Oxun Allayarovichni o'z JPKning 266 moddasi 1 qismi bilan aybdor qilib, haqiqiy aybdor Nexia shofyori Boboqulov Jasur Panjiyevni jabrlanuvchi qilib ko'rsatganligini noqonuniyligi va asosligi yuzasidan murojaat qilyapman, muhtaram prezident. Sudning mazkur hukmi quyidagilarga ko'ra noqonuniy va asossiz bo'lib, uni bekor qilish lozim deb hisoblayman. Birinchidan, sud tergovda Angor tuman IB tergov bo'limi Shomurodovning ayblov xulosasi soxta hamda noqonuniydir. O'zbekiston Respublikasi JPKning 66-chi moddasida ko'rsatilgan guvohning huquq va majburiyatlari, guvoh advokat olish, tergovda advokat bilan ishtirok etish, tilni bilmasa tarjimon olish, tarjimonni rad etish, o'z ona tilida ko'rsatmalar berish, ko'rsatmalari o'z qo'l bilan yozib ko'rsatib o'tilgan. Mazkur holatlar bo'yicha Angor tuman IIB tergov bo'limi boshlig'i Sherzod Shomurodov amalda O'zbekiston Respublikasi JPKning 66-chi moddasini buzib, Nexia shofyori Boboqulov Jasur Panjiyevning 3 so'roq bayonnomalarini o'z qo'li bilan yozganligini ko'rsatib o'taman. 2020-yil 18-dekabr kuni soat 13:42 da so'roq bayonnomasi B hamda qo'shimcha so'roq bayonnomasi 2021-yil 30-yanvar kuni soat 12:15 dagi so'roq bayonnomalar imzolarini ham solishtirib ko'ring, bir-biriga mos kelmaydi. Hatto shunda Nexia shofyori Boboqulov Jasur Panjiyevichning menga qarama-qarshi yo'lda mening harakat bo'lagimga oq rangli kobalt chiqqanligini bayon qilgan va Nexia shofyori Boboqulov Jasur Panjiyevichning so'roq bayonnomasi 2020-yil 18-dekabr kuni soat 13:42 da Angor tuman IB tergov bo'limi boshlig'i Sherzod Shomurodovning so'roq bayonnomasini o'z qo'l bilan yozgani oxirida javob degan joyda so'roq bayonnoma o'qib eshitildi. O'g'lim Boboqulov Jasurning so'zlari bilan to'g'ri yozildi. Qo'shimcha e'tirozim yo'q deb otasi Boboqulov Panji imzo qo'ygan, o'g'li tergovchi imzo qo'ygan. Yozuvlar bir-biriga mos kelmaydi. Xatshunoslik ekspertizasi o'tkazish uchun bir necha bor sudga iltimos qilsam ham sudya Qirqidir asossiz ravishda rad etmoqda. Iltimos xatshunoslik ekspertizasi o'tkazishda amaliy yordam berishlarini so'rayman. Guvoh Qodirova Nasiba Pardayevna hamda qizi Qurron va Yulduz Bahodir qizi so'roq bayonnomalari hamda Angor tuman IIB tergov bo'limi Sherzod Shomurod o'z qo'l bilan yozgani men telefon orqali so'zlashuvda yozib qolganim ham sudga taqdim etilgan. Iltimos shu holatlar to'g'risida ham xatshunoslik ekspertizasi o'tkazishda amaliy yordam berishlaringizni so'rayman. Mazkur holatlar bo'yicha ayblov xulosasi sud hukmida Avaz Oxun Allayarovich Angor tuman tibbiyot birlashmasi jonlantirish bo'limida vafot etdi deyilgan. Aslida esa Angor tuman tez tibbiy chaqiruv kartasi
3960-da esa marhum voqea joyida vafot etgan deyilgan. Hamma otga olib borilgani qayd etilgan. Angor tuman tibbiyot birlashmasi ma'lumotnomasida Angor tuman tibbiyot birlashmasiga kelmanligi qayd etilgan. Mana Angor tuman tibbiyot bo'limiga keltirilmagan to'g'risida yolg'on, ya'ni bu ko'rsatma ko'rsatma tibbiyot bo'limiga olib kelib deb uyushtirib, umuman jinoyatni yashirish kerakda. Ukrovatsiya 241-modda jinoyatni yashirish o'lga bu yerda hech qanday bularda bizlarda haqiqatan mana o'lgan to'g'risida haqiqatan joyida o'lgan to'g'risida chaqiruv qartasi bor. Qartasi bor 1960-yilda chaqiruv qartasida 3960-6da ko'rsatilgan hammasi. Joyida o'lgani hamma narsalar bergan. Keyin mana shu ma'lumotnomani mana misol uchun Angor tuman beramiz. Ushbu ma'lumotnomani shu hafta kim? Avaz Oxun Allayaruch 1991-yilda tug'ilgan. Yashash joyi Angor tuman Navshahar mahallasida yashovchi fuqaro. 2020-yil 9-dekabr kuni soat 17:26da avtoavariyada sodir bo'lgan va fuqaro avtokorat joyida vafot etgan. 17:13da Angor tuman tibbiyot mod xonasiga olib kelingan. Angor tuman tibbiyot birlashmasi jonlantirish bo'limiga umuman olib kelinmagan deb ushbu ma'lumotnoma so'ralgan joyga taqdim etish uchun debgan bo'lim mudiri To'laqulov Shosha, navbatchi vrach Mardanov Toma, navbatchi vrach Jumayev Zara ko'rsatilgan mana hujjatlar. Bundan shu ko'rinib turibdiki, bu holatda Angor tuman IIB tergov bo'limi Shomurodov hamda JB Angor tuman sudyasi Qidirov tomonlardan o'zaro til biriktirib jinoyatni yashirganlar. Guvoh Halimov AA Arifjon Olimjonov ayblov xulosasining 134-137 varaqli Damas avtomashinasi o'z bo'lagida hodisa sodir bo'lgan deb ko'rsatma bergan. Mazkur holatlar bo'yicha sudda Bovoqulov Jasur Zasur Damas mashinasini Cobalt orqa tarafida edi deydi va bir vaqtning o'zi Damasni ko'rmaganligini aytadi. Bovoqulov Jasurning so'roq qilish bayonnomasini Cobalt to'xtab turgan edi deyiladi. Ammo Surxondaryo viloyat IIB IXHB axborot xizmatining video lavhasida Cobalt'ning burilganligini aytiladi. Faqat Bovoqulov Jasur sudga guvohlikda o'zimning yo'limdan beton to'siq tomonidan harakat bo'lakda harakatlanib borayotgan edim dedi. Mantiqiy jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, beton to'siq yonida birinchi yo'l qatorida 75-80 tezlikda harakatlanib kelayotgan avtomashinaning qisqa masofada qo'qqisdan burilishi uchun birinchi masofa, ikkinchi vaqt mavjud emas. Shu sababli bizning e'tirozimizga ko'ra, Cobalt avtomashinasi burilish joyida to'xtab turgan guvohning suddagi ko'rsatmasida Damas Cobalt'ning orqasida edi deyilmoqda. Bo'lganda u ham yo'l transport ishtirokchisiga aylanishi va shikastlanishi kerak edi. Amalda esa bunday bo'lmagan. Chunki avtoavariyaning kelib chiqishining asosiy aybdori sifatida Nexia'ning o'tib ketishini kutib o'tirmasdan burilib uning oldiga chiqib ketgan va natijada Nexia burilish joyida to'xtab turgan Damas'ga qarshi holatda kelib yo'l transport hodisasini sodir etgan. Agar voqea sudda aytilgandek sodir bo'lishi uchun Nexia avtomobilining ikkinchi yoki uchinchi yo'lakda harakatlanib kelish lozim edi. Vaholanki guvoh Bobokulov Jasur suddagi o'z ko'rsatmalari beton to'siq yonida birinchi yo'lakda harakatlanib kelayotganini aytgan. Ya'ni Nexia'ning o'ng tarafida ikkinchi yo'lakda ham mashina borligi haqida guvoh tomonidan sud hukmida ko'rsatma berilgan. Qovobit ayrilib ikkinchi, uchinchi yo'lakka chiqishi Nexia'ning yo'lini to'sib qo'yishi natijasida Nexia haydovchisi rulni chapga burib, qaylish joyida to'xtab turgan Damas bilan yo'l transport hodisasini sodir etgan. Aks holda Nexia shoferi rulni o'ng tarafga bursa, sud hukmida ko'rsatgan ikkinchi yo'lakdagi mashina urilib avtokalvatga uchraydi. To'g'ri haydovchi Cobalt'ning orqa qismidan urib avtokalvatga uchraydi. Ko'rinmaganligi sababli rulni chapga burib, qaylish joyida to'xtab turgan Damas bilan yo'l transport hodisasi sodir etgan. Yo'l transport hodisasi aybdor ne haydovchisi Bobokulov Jasurning aytgandek bo'lganda edi. Damas avtomobilining chap tarafida emas, aksincha o'ng yonidan yoki orqa tarafdan urilishi kerak edi. Ammo Damas avtomobilining shoferiga yaqin old qismdan urilgan. Ya'ni Damas avtomobilining ushbu halokat avtohalokat natijasida qaylish joyida to'xtab turibdi. Mazkur holatlar bo'yicha bir gapida Bobokulov Jasur o'z ko'rsatmasida Damas Cobalt'ning orqasida edi dedi. B. Buda yana birida Damas'ni ko'rganim yo'q dedi. Yana birida to'qnashuvda ko'rdim dedi. Yana birida qayrilib qolish joyiga yaqinlashganda menga qarama-qarshi yo'ldan mening harakat bo'lagimga oq rangli Cobalt chiqdi dedi. Yana birida mening o'ng tomonimda ikkinchi yo'lakda mashina bor edi deb o'zini aybdor ekanligini fosh etdi. Yuqoridagilarga xulosa qilib shuni aytamanki, Guvoh Qodirova Nasiba Pardayevna qizi Qurram va Yulduz Bahodir qizi telefon bilan so'zlashuvi hamda Nexia shoferi Bobokulov Jasur Panjitning Surxondaryo viloyat IIB
yol axborot xizmatiga video lavhasi ko'rsatganligi bilan o'z tasdiqini isbotini topdi. Tabiiyki, Nexia mashinaning shoferi beton bardo tomonidan kelgani, tormoz bosmagani, o'ng tomonda ikkinchi yo'lakda mashina borligi, Cobalt burilib Nexia yo'lni to'sgani, Nexia o'ngga bursa ikkinchi yo'lakda mashina borligini, Damas'ni ko'rganim yo'q degani, Nexia mashina rolni chapga burib to'xtab turgan Damas'ning old shofer o'rniga yaqindan urib o'limga sababchi bo'lgan bilan o'z isbotini topdi. Aks holda Nexia shoferi rolni o'ng tomonga bursa ikkinchi yo'lakdagi mashina bilan yo'l transport hodisasi sodir etadi. To'g'ri haydasa ko'p mashina bilan yo'l transport hodisasini sodir etadi. Yuqoridagilarga ko'ra muhtaram prezidentimiz sizdan iltimos. Jinoyat ishlari bo'yicha Angor tuman sudi 2021-yil 12-martdagi sudini kuyovim Abazov Oxun Allayevni aybsiz deb topib, haqiqiy aybdor sudlov hay'atining ajrimini chiqarishda yordam berishingizni so'rayman. Siz muhtaram prezidentimizga Rabbimdan sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilab, hurmat va ehtirom bilan bobo qilib olinglar.